Assalomu alaykum, kanalning qadrli obunachilari, sobis keching xush kelibsizlar. Bugun sizlar uchun har doimgidan boshqa chiroyli video qo'yganman, ya'ni retseptlardan tashqari tozalash bo'yicha motivatsiya bergan holda. Endi esa tozalashni boshlaymiz oshxonani. Har doimgidek ertalabki nonushtadan so'ng oshxonalarni tozalab olamiz. Oldingi vlogimda ko'rsatganimda bolalarni maktabga kuzatib olganimdan so'ng oshxonani tozalab olgan videomni ko'rsatgan edim. Agarda ko'rgan bo'lsangiz, oldingi videomni ham ko'rsatganimga ancha bo'lib qolgan. Adashmasam o'tgan yili, ya'ni 2022-yilda ko'rsatgandim. Pastda yana linkini qoldiraman, ko'rib o'tishingiz mumkin. Endi esa tozalashni boshlaymiz. Birinchi bo'lib choy ichgan joyimiz, ya'ni dasturxon stolini tozalab olaman. Hamma idish-tovoq va yilgan narsalarni bitta joyga, ya'ni rakvina turadigan joyga olib borib qo'yib va o'sha tozdan ajratib olaman. Xolodilnikka qo'yiladigan xolodilnikka va yuviladigan idish-tovoqlarni esa idish-tovoq yuvadigan apparatni oldiga qo'yaman. Stullarimizni ham ko'tarib qo'yaman va pirisos qilayotganimda qulay bo'lish uchun endi qolgan narsalarni joylashtirib olamiz. Bu esa bolalar va bizdan qolgan mevalar. Bu stolun üstünü ham ortiqcha narsalardan tozalab oldim. Bemalol nonushtani artib tozalab olsam ham bo'ladi. Men simple greenni tozalaydigan, ya'ni ishqorisidan foydalanganman. Bakteriyalarni o'ldirib beradi va top-toza qilib chiqazib yaltiratib beradi. Artib ham oldim. Endi mevamizni qo'yib qo'yamiz. Endi galimiz gazga keldi. Gazga ham xuddi shu spreyni sepib olaman. Bu sprey hamma narsaga ishlatsa bo'ladigan spreylardan bittasi. Aytib o'tganimdek nomi simple greenniki. Hozir endi qo'limga perchatka kiyib olaman. Lekin reklama emas, bu o'zimga yoqadigan ishqorilardan foydalanganman. Bu esa scrub daddy power paste, hamma narsaga ishlatsa bo'ladi va ximikatsiz, qo'llarni ham o'zi yomon qivormaydi va buni hamma narsaga ishlatsa bo'ladi. Narsalarni qirib yormaydi va temir idishlarni yaltiratib beradi. Yog'li narsalar bo'lsa, yog'ni ham osongina ketkazib beradi. Nakib bo'lib qolgan joylarni ham tozalashga juda ham qulay. Oshxona narsalardan tashqari vanna tualetlarga ham ishlatsa bo'ladi va ko'chan narsalarga ham ishlatsa bo'ladi. Agarda devor yuvish kerak bo'lsa, oynalar yuvadigan bo'lsa, devorlarga bolla yozib yuborgan bo'lsa, qalam ruchkalarni ham dog'ini ketkazadi. Hozir o'zim shu bilan tozalagan narsalarni xayolimga kelganlarni aytdim va internetdan ham kirib ko'rib ko'rishingiz mumkin va nimalarni ham tozalasa bo'lishligini. Shu ishqori haqida ozgina ma'lumot beraman deb gazni ham artib tozalab bo'lib qoldim. Hozir endi sochiqchamni 1-2 marta yuvib, artib tozalab olsam, gaz ham top-toza bo'ladi. Hozir endi shu sochiqcham orqali kafellarni ham artib olaman, chunki shu ishqori vositasini ishlatganimda kafellarni ham artib olgandim. Gaz va kafeli tayyor bo'ldi, top-toza. Endi esa gazni ruchkalarini qo'yib qo'yamiz. Shu gazni oldida kofe makerim, ya'ni kofe qilib beradigan apparatim turadi. Shuni ustidan tozalab olamiz. Naryoda kirlarni ham yuvishga tashlab qo'ygandim. Kir mashina ham to'xtadi aylanib. Hozir kir mashina to'xtagan bo'lsa, hozir bu yon tozalayotganimda orada kir mashinadan kirlarni olib quritishga ham tashlab olaman. Bu yerda kirlar unaqa ko'chalarga osilmaydi. Hammaning uyida ko'pchilikni, ya'ni uyida quritib beradigan apparati bo'ladi. Va o'sha apparatga solib yuboriladi va issiqligida taxlanib olinadi. Mana oshxona ham tayyor bo'ldi. Hozir endi kir mashinamiz bor tarafga o'tamiz. Aytib o'tganimdek, kir mashina to'xtagan, mana kirlarni yuvib olganmiz. Hozir nam qilib bergan. Buni mana quritadigan apparatimiz shunisi. Shunga solib olaman. Biz Amerikani Florida shtatida turganimiz uchun betta ko'chalarda juda ko'p qurt qumursqalar bo'lgani uchun ko'chaga unaqa kiyimlar osilmaydi. Va o'zimizga ham cho'chimizga kiyimlarni ichiga, ya'ni bolalarimizning ham kiyimini ichiga bu qurt qumursqalar kirib qolishidan, chunki har xil subtropical, ya'ni subtropitski anaqalar bor-da, qurt qumursqalar. Yo'kida ko'pchilik o'zligini kirligini o'sha laundryga olib chiqishadi, kir yuvib beradigan joyga, o'shatlarda yuvib qurtib olishadi. Idish-tovoq yuvib beradigan apparatdan idish-tovoqlarni bo'shatib olaman. Bu idishlarni kechasiga yuvib qo'ygandim va o'zi yuvib qurtib qo'ygan edi. Faqat mana ishim joylashtirib olish va hozirgi joydan keyin qolgan idish-tovoqlarni dishvasherning ichiga taxlab-taxlab olish. Hozir esa bularni ham joylashtirib olamiz. Toza idishlar kechigidan yuvib qoldirganlarim edi. Faqatgina joylashtirib, spet qilmaganman.
Bo'ldi, toza idish tovalarini ham joylashtirib oldim. Endi esa shu apparatga ertalabki choy ichgan idish tovalarimizni solib, taxlab chiqamiz. Shu apparatga idish tovalarini joylashtirish juda ham qulay, lekin joylashtirishga kelganda odam juda ham erinchoqlik qiladi. Bo'ldi, idish tovalarini solib oldim va o'zini sredstvasini solib, endi esa ishlatib yuboramiz. Bugun bizda weekend edi, ya'ni shanba yakshanba kuni bolalar uyda o'g'lim qarashmoqchi bo'ldi va knopkasini qanaqa qilib bosishni ko'rsatdim. Bu esa temir narsalarni artib tozalaydigan, ya'ni yaltirlatib chiqarib beradigan ishqordan sepib oldim. O'zi yog'liq va yaltirlatib top-toza qilib beradi. Artib ham oldim. Va haliga qolgan mevalarni esa kompot qilib tayyorlab olmoqchiman. Uyda nima mevalar bor bo'lsa, shulardan foydalanganman. Gilos, qulupnay va olmalardan mevalarni solib va ketidan suv solib gazga qo'yib yuborsam bo'ldi. Qaynab chiqqandan so'ng ustini yopib qo'yaman to sovuguniga qadar. Kompot qaynab chiqqandan so'ng ustini yopib qo'yamiz. Xohishga ko'ra shakar ham sosiyali bo'ladi. Oshxonani ham pilisoslab oldim. Endi esa musorini to'kib yuboraman. Aytib o'tganimdek, bugun bizda otdiq, ya'ni shanba bolalar uyda. Bu yer Amerikada shanba kunlari maktab bo'lmaydi, shu sababli to'polonchilar uyda. Endi galimiz polarchiga keldi. Pilisos qilib olganimizdan so'ng, bu o'zi tayyor xol bo'lgan qog'oz artib-artib va oxirida esa tashab yuboriladi. Agarda yerda bu narsa qolgan bo'lsa, ya'ni nonusho, qum, soch shunaqalar bo'ladigan bo'lsa, bu o'zi ushlab oladi. Ya'ni o'ziga yopishtirib oladi. Oshxonani ham tozalab oldik, oxirgi ko'rinishi. Kompotni ham yaqinda tegini o'chirgandim. Tayyor, endi esa sovishini kutamiz va sovgandan so'ng bemalol bolalarimizga bersagan bo'ladi. Umid qilamanki, videolarim sizlar uchun foydali va qiziq bo'ldi deb. Sizlarga ko'proq retseptli videolar yoqadimi yoki de shunaqa tipdagi videolar yoqadimi? Komment joyida o'zingizlar javob bilan yozib qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan esa keyingi videolarimizda tez orada ko'rishguncha sog' bo'linglar. Rahmat.